Alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Malasa muhtaram yaxshimisiz? Oromchilikmi? Salomat bo'ling Malasa. Men endi taqriban 2-3 yil oldin bir risola ham yozgan edim bu to'g'rida. O'sha yerda ta'sir bilan menda vaqt yo'q edi. Buni yaxshi tavsiya berardik. Xulosasini yozgan edim. Mutassifona ba'zan insonlar dark eta olmaydimi yo men bitgan ravishim bir tushunarli bo'lmaganmi? Bar surat. Xo'p, peshkor mavzusida endi dunyo bo'yicha olimlarni muxtalif nazarlari bor. Xo'p, ba'zi insonlar mukammal xullas peshkori serum hech birisi ochmaydi deydi. Shunday jahon bo'yicha ba'zi ulamolar bor. Ba'zilar aytadi peshkorlar deydi ochmaydi deydi, lekin serumi taqviyaviylar ochadi deydi. Xo'p, ba'zilar bo'lsa ochadi mukammal deydi, serum bo'lsin, peshkori bo'lsin, qaysi bo'lsa ham ochadi deydi. Xo'p, siz uzatgan videoda Mufti So'bni men taniyman. Mufti So'b bilan men Telegramda necha martaba ham kalom bo'lganman. Alloh rozi bo'lsin u kishidan. Menga bir vaqtlar bir talabamizdan birtasini uzatganimda ham yordamlashgan edi. Xo'p, u kishi aytadi, peshkori ochmaydi deydi. Peshkori ochmaydi deydi. Nima uchunki javf dahandan dohil bo'lgan yo'q deydi, ragdan yo go'shtdan dohil bo'ldi, bu peshkor ochmaydi deydi. Ha deydi, serum borki, serumi taqviyaviy. Masalan, inson och qolsa, serum bilan chorasi bo'ladi-ku. Serum glukozli serumlar, mineralli serumlar o'tkazsa, badani samsay bo'lib to'xtaydi. Xo'p, bularni qanday qilish kerak bo'ladi? Bularni aytadi, makro, u ham makroy tanzihiy deydi bu kishi. Ammo bizning e'tirozimiz bu yerda bundayki bu kishi mo'tabar narsa manfazi asli javf dahan dedi. Yo javf dahan dedi. Shu aytgani shu edi o'ziga adashmasam. Xo'p, javf dahandan dohil bo'lgan narsa mo'tabar dedi. Bu yerda men ba'zi e'tirozlarim bor. Masalan, xo'p, javf dahandan dohil bo'lgan narsa mo'tabar bo'larday bo'lsa, peshkorlarni ochmaydi dediz. Yo serumni nima uchun makro tanziy qatoriga keltirasiz? Serumga ham ijozat bering deydi, hech narsa bo'lmaydi deng deydi. Uni ham hech mushkuli yo'q deyishingiz kerak. Chunki u ham manfaat aslidan dohil bo'lmadi-ku. Bunga bir dalil kerak-ki, nima uchun uni makro tanziy qilasiz? Zohiran sizni xushingiz kelmagan bilan u shariatga qabul emas. Xo'p, bu yerda men endi biroz mavzuni ochiqlayman. Agar sesim uzunroq bo'lib ketsa ham uzr tilayman. Shariatda hadis shariflardan, fuqarolarning nazaridan hozirgi asrda shunday bir ulamolar ikki narsani nazarda tutadi ko'proq. Bular javf dahan deydi. Ba'zi ulamolar bir javf dahan nazarda tutadi, ba'zi olimlar esa javf dahan, javf mag'z deb ham nazarda tutadi. Ya'ni o'z zamonlarini tabobatiga qarab shular nazar bergan o'z zamonida olimlar. Endi bir mushkil bu yerda. Eski tabobat qolmadi. Eski tabobatning hozir e'tibori yo'q. Hozirgi zamonda tabobat umuman tajriba bilan, ko'z bilan ko'rinib amaliy bo'ladi. Bu tabobat eski tabobatning yanglishlarini isloh qilyapti. Men aytmaymanki mukammal hammasini g'alat qilgan bo'lsa, yo'q. Yaxshilarini olgan, ammo xatolarni isloh qilyapti. Oldingiday taxminga takya qilgan emas. O'sha zamonda olimlar, fiqh olimlari o'sha asrning tabobat bilimdonlaridan so'rashtirgandir yo bo'lmasa mutolaa qilib javf dahan va javf mag'z shunday deb nazarlab berganlar. Shu hozirgilar ham o'shandan nima qiladi? O'sha nima qiladi? Tatabbu qilib, payravlik qiladi. Endi bir mushkil bu yerda bizning olimlarimiz
ko'p ko'shish yetadi, o'sha klassik tabobatga vobasta bo'ljoq bo'ladi. Hanuz ham, ya'ni bu yangi texnologik tabobatdan ulumi asriga uncha arzish bermaydi, bundan istifoda qilmoqchi bo'lmaydi ko'proqlari. Lekin mana shu yerda xatoga uchraydilar. Chunki hech shariatda gunjoyish yo'q, hozirgi asrning tabobatini qo'ysangiz u eski asrning tabobatini tutsangiz. Shariat ijoza bermaydi. Usul fatvo buni ijoza bermaydi. Usul fiqh buni ijoza bermaydi. Chunki shu hozirgi asrning tabobati mo'tabar bo'ladi. Xo'p, men e'tirozimni ham aytib o'taman. Xo'p, nimalarimni ham. Avval bilan kelaylik, javf mag'izni qayerdan bular dalil tutadi? Qarang, men bir sohibi hidoyaning iboratini o'qiyman. Xo'p, hidoya jildidu kitob Savmdiya. Safa 263 2 safhada kelgan. Xo'p, boshqa choplarda farq qiladigan imkoni bor. Muntosh ro'zani ochadigan yerda. Walau dawa joifatan. Joifa ma'nosi nimarsa? Bir zarba, bir nayzani zarbasiki badanga daxil bo'lsa. Walau dawa joifatan. Shunday qilib bir joifa zaxmni aytadi. Ya'ni bir nayza kirgan zaxmni. Agar tadavo qilsalar bir nayza kirgan zaxmni. Au ommatan. Omma nima? Asobda boshdagi zaxmni aytadi. Bidavoin biron davo bilan. Fawasala ila jawfihi, bu javfga daxil bo'lsa. Xo'p, bu javf joifaga lafz nashr murattab qilyapti. Au dimog'ihi, yo dimog'iga borsa, ommaga dimog'ni aytyapti, javfga, joifaga javfni aytyapti. Xo'p. Joifatan ya'ni javfga daxil bo'lsa, ommatan ya'ni dimog'iga daxil bo'lsa, aftara inda Abi Hanifa. Imom Abu Hanifaning yo'llarida ro'zasini ochadi. Ro'zasi ochildi. Vallazi yasilu huwa rad. Xo'p. Borayotgan narsa nimarsa, o'sha ho'lli boradi. Ya'ni o'sha boradigan narsa ho'lli boradi. Xo'p, mana davoni zaxmi ustiga zaxmni surtdi. O'sha ho'l bo'lsa davo, o'sha ichkariga boradi. Imom Abu Hanifaning ikkita shogirdlari bo'lsa aytadi, bormaydi bu deydi, bu kishi aytadilar, bormaydi deydilar. Xo'p, ro'za ochilmaydi chunki yaqiniy borishi belli emas deydilar. Lekin Imom Abu Hanifa bu kishi aytadi, valahu anna rutubatad davoi tulaqi rutubatal jarahati. Buning uchunki davoning muloimligi rutubati jarohatning rutubati bilan ikkisi bir-biriga qo'shiladi. Fayazdadu maylan ilal asfali. Bular nima qiladi? Maylini ichkariga qaratu ko'paltiradi. Ya'ni ichkariga, badanning ichiga kirib borishlikka ko'paltiradi. Fayasilu ilal javf. Javfga boradi dedilar. Bi xilofil yobisi li'annahu yanshaffu rutubatal jarahati fayansaddu famuha. Xo'p. Endi bu yerda o'lligini gapini aytdilar, quroqligini ham gapini aytdilar. Asli endi xulosa gapni bu yerda mashoyixning ko'proqlari va aksarul mashoyixi i'tabaral usula ilal jawfi fil joifati wal ammati. Ko'proq mashoyixlar e'tibor qilganlar, xo'p, usulni javfiya joifada bo'lsin yo ommada bo'lsin. Asli hadaf shu yerda xoy surtadigan davosi quruq bo'lsin yo ho'l bo'lsin. Masalan, nayza tiygan yo bosh yorilgan shu zaxmga ho'l davo surtyapmi yo quruq davo surtyapmi? Bu faqat borishli, ichkariga borishli mador e'tibor. Shu uchun ko'proq ulamolar buni usulni e'tibor qilgan. O'sha uchun bunga fosid bo'ladi deb aytganlar. Agar javfga bormasday bo'lsa, agar u davo quruq davo bo'lmay, ho'l davo bo'lsa ham javfga ichkariga bormaydigan bo'lsa, xo'p, la yufsidu sawmahu, ro'zasini ochmaydi. Bil ittifoqiy qavlam shu. Mana bu keyingi iboratni bo'lsa, Muhit Burhoniy xo'p 3-jildida safha 348 da shunday deydi. Endi bu yerda nima dedi? Masalan, qarang, boshga
yo masalan oyoqqa yo qo'lga tegdi bir nayza, yo bosh yorildi. Xo'p, buni bilan ro'zasi agar o'sha nayzani tiygan joyiga bir davo surtdilar, xo'p, ana shu davo Imom Abu Hanifa ro'zani ochadi dedilar. Ichkariga borishlik imkoni bor dedilar. Ana bundan ba'zi ulamolar aytadiki, bu yora faqat boshniki deydi. Oldingi yil ham menga bir kishini sesini uzatuvdingizki, o'sha Deobanddan ekan u kishi o'ziki, mana o'sha risolamga e'tiroz qilgan ekan. Mana shu yerni aytgan edim. U vaqtlar menda vaqtim yo'q edi javob berarga. Aytadiki, bu mavzu sir boshga tegishli, boshqa yerga tegishli emas deydi. Yo, men oshnom bu yerda javob berib o'taman. Bu yolg'iz boshga tegishli emas bu yerda. Bu boshga ham tegadi va ham boshqa yerni gapini ham aytib o'tiribdi. Joifadan murod bu yakka bosh emas. Masalan, Fatavoi Hindiya, kitob Savm, safha 225 ma'ni chopimda. Xo'p, walau tu'ina bi ramhin aw asabahu sahmun va baqiya fi jawfihi fasada. Masalan, bir odamga nayza urildi yoki bir tir kelib tegdi. Xo'p, u nima qildi? O'sha nimada tegib kirgan joyida to'xtadi, kirib qoldi. Fasada namoz masasini, ro'zasini nima qiladi? Fosid qiladi. Xo'p. Va in baqiya tarafuhu xorijan la yafsudu. Yo bo'lmasa masalan qo'lini bir tarafidan tiydi-da, buyonki tarafidan chiqdi birdan. Undaqda ro'zasini fosid qilmaydi. Kada tabiinul haqoiqda ham shunday deya keltirgan. Ana bu yerdan nima bilinyapti? Bu bilinyaptiki, ya'niki nayza yo tir kirsa, ichkarida kirib qolsa, to'xtasa, ro'zani ochyapti deyapti. Tabiinul haqoiqdan naql qilyapti mana Fatavoi Hindida. Agar tiyanda u tomondan birdan chiqsa, ro'zani fosid qilmaydi deyapti. Bu yerda yolg'iz asob muhim emas ekan. Yolg'iz bosh muhim emas, butun badan. Xo'p, javfni men e'tirozim bor deyman. Bu yerda javfdan murod yolg'iz javfu me'da va javfu mag'iz deb oladilar. Hatto ba'zilar javfu mag'izni ham olmaydi. Ba'zi tabobatniki muasir tabobatdan nima qilayotgan kishilar javfu mag'izni ham nazarda olgan. O'sha nimaday doktor Muhammad Ali al-Borday kishilar javfu mag'izni ham nazarda olgan. Ammo ulamolarki tabobatdan muasir tabobatdan xabari yo'q. Ular javfu mag'izni ham nazarda olmaydi. O'sha javfi batnniki nimasi javfi me'da deb qadim tabobatdan ba'zi o'sha zamondagi bir faqihlar nazarda tutgan, o'shani taqib qilib ketyaptilar. Xo'p, ba'zan ham ba'zi masalani so'ramoqchi, aytmoqchi bo'lsalar, bir tabobat bir doktordan og'zaki so'raydilar bir narsani degan, shunga qarab fatvo berib ketadilar. Va lekin buni tahqiq etish kerak, jiddiy. Xo'p, bu yerda endi javfi mag'iz ham emas ekan bu yerda. Javfi mag'izga borgan narsa ro'zani ochadi. Xo'p, javfi batn bu yerda javfi me'da, javfi batn deb bir narsa emas. Umum hatto oyoqqa bir nayza kirib to'xtasa ham, ichkarida kirib to'xtasa ham ro'zani ochadi deyapti faqihlarimiz. Bu yerda nima? Javfdan murod ichkarni olyaptilar, butun ichkarni olyaptilar. Xo'p, bir odam e'tiroz qilishi mumkin. Hay, bu yerda qilishni aytding san. Xo'p, mana birontan chiyon choqib ketadi. Bu qanday bo'ladi? Ro'zasi ochilmaydi deydiki faqihlar desa, yo oshno bundan e'tiroz etib bo'lmaydi. Bundan e'tiroz etib bo'lmaydi. Buning uchun bu istisno, bu narsalar hamma zotda istisno bor. Xo'p, javfi dimoqni bildiki, javfi dimoqqa borgan narsa xoyna-xoy ro'zani ochadi. Javfi dimoqdan murod nima narsa? Ya'ni asobning ustiga ta'sir qildi, mag'izga ta'sir qiladigan narsa ro'zani ochadi, batnga daxil bo'lsa. Endi bizlar ragdan bir pechka olib o'tkazsak, shu rag varidga kiradi, variddan boradi, to'g'ri boradi-da, superior vena cava, inferior vena cavani
vasilasi bilan, ya'ni ikkita varid bor, bittasi balanddan keladi, asob mag'iz tomoni varidlari, bittasi nimaniki pastdan keladi. Inferior vena cava orqali bu, ya'ni pastdan boradigan katta varid bu. Shu varid orqali boradi, qalbni rost dahliziga tushadi. Rost dahlizdan chap dahlizga tushadi. Chap batniga, rost batniga tushadi. Rost batni buni pump qiladi shushga. Shush buni tasfiya qilib oksigen bilan qo'shadi degan, olib ketiradi buni qalbning chap dahliziga pump etadi. Ketiradi. Chap dahlizdan qalbni chap batniga tushadi. Chap batndan bu pump bilan butun badanga. Qayr bo'lsa boradi. Nerga desangiz boradi. Me'da bo'lami? Me'dani ham mana shular borib g'izosini beradi. Shu qonning ichida endi o'sha pechkori bor. Me'da ham boradi, asabga ham boradi. Har yerni asabiga, hamma joyga borib tavzi bo'ladi. Shu uchun da siz bir ragingizdan pechkori qilasiz. Masalan, sizni misol sifatida isitma bosib o'tirib pechkor, qo'ldan pechkor qilasiz, bajoyiga qo'lingizni bir issiqligi ketadigan bo'lsa, basta badaningiz isitmasi ketadi. Nima uchun? Butun badanga ta'sir etadi. Xo'p, ba'zi pechkorlar istisno bor, masalan, asabga, mag'izga o'ta olmaydi, lekin boshqa joyga o'tadi. Ularni joyi alohida. Masalan, rahmga o'ta olmaydigan nimalar bor. Yo masalan, keldi go'shtdan tazriq bo'ladi. Go'shtdan tazriq bo'ladigan pechkor qanday bo'lib qonga qo'shiladi? Bu bora go'shtdan tazriq etingiz, bu ham go'shtning ichida lamflar, agar varid olib biladigan bo'lsa, varid go'shtlarni, hujralarni arasidan o'z ichiga oladi deya, xo'p, varid ketiradi, oysa-oysa kichkina varidlar katta varidga berib, yana darak qalbga boradi. Agar bo'lmasa bo'lsa, lamf kattaroq molekullari bo'lsa, katta lamflar kattaroq bo'lsa, molekullari pechkori bo'lgan, go'shtdan pechkori bo'lgan moyani, u moyani lamflar oladi, o'ziga jazb etib oladi deya, olib keladi deya, darakday inferior vena cavaning orqali o'sha sabab, o'shaning tariqi bilan xo'p, qalbni dahliz rostiga tashlaydi, dahliz rostida batn rostiga tashlaydi, darak mavzu jarayon topadi. Mana bu yer bo'ldi. Keldi javf me'daga. Javf me'da deydilar, javf me'da mo'tabar deydilar. Men javf me'daga daxil bo'lishlik mo'tabar demayman. Javf me'daga daxil bo'lgandan nari ham jazbini mo'tabar deyman men. Javf me'dadan murod bir me'dani o'zi emas. Javf me'da xalqdan pastga tushdi. Tushgan narsa qayerda jazb bo'lsa badanga, ana uni mo'tabar deyman men. Buni o'z yonimdan aytmayman. Fuqaholarning nazaridan shu narsa bilinadi. Xo'p, qanday bilinadi? Xo'p, mana endi bir dalil aytamiz. Xo'p, og'izdan mana kitoblarda keladi. Xo'p, men dalilni qayerga olib qo'ydim? Xo'p, mana Fatavoi Hindiyada daravgiday. Fatavoi Hindiya oldingi nima kitob Savm, safha 225, birinchi jilda adashmasam. Xo'p. Shu yerda bir odam go'sht, plastikka o'ralgan go'shtni misolan yutadi-da, plastikning ipi bor, chiyilgan, past tortib oladi. Xo'p, ipga chiyilgan. Yo bo'lmasa bir odam bir cho'pni yutadi, uzun cho'pni bir uchi ishkarda, bir uchi qo'lida. Hozirgi zamonda cho'p demaymiz, misol sifatida. Hozirgi zamonda masalan tavobatni, xo'p, nima narsasi bor? Endoskopi, masalan me'dani tadovisi uchun og'izdan yuttiradi, me'daga boradi, me'dani mukammal chekitib oladi. Xo'p, bu shuni misol bersak ham bo'ladi. Va man ibtala'a lahman marbutan ala khaytin. Xaytmi? Qaysi bo'lsa ham ipni aytadi. Bir odamki bir go'shtni yutadi, o'zi ham basta bo'lingan, bog'langan go'sht chiyilgan bir ipga.
Tan shu daragida men plastikka o'ralandim, siz plastikka o'ralayman demang, tan shu go'shtni, ochiq go'shtni ipga chiylanding. Kitob shunday deydi. Summa intazahu min soatihi. Yutganda past midasidan shu ip bilan tortib oldi. La yafsudu. Ro'zasi fosid bo'lmaydi. Va in tarakahu fasada. Agar shu tark qilsa, o'sha midada to'xtasa, ro'zasi fosid bo'ladi. Kada fil badoi sanoyi. Badoi sanoyida kelgan shu. Badoi sanoyida men topa olmadim, oqtardim, lekin Hindiyadan topdim. Bu narsa oldin hammani yonimdan o'tgan edi. Chunki bu narsa uchun ko'p oldinlar tahqiq etgan edim, hozir topa olmadim. Ya'niki nima deb o'ltiribdi? Bir go'shtni yutasiz, ipga chiyilgan. Yutganingizda me'dada to'xtamasdan past tortib olasiz. Badan bundan bir narsa misos qila olmaydi, jazb eta olmaydi. Taqviya qila olmaydi o'zini. Ro'zasi fosid bo'lmaydi. Agar to'xtasa, fosid bo'ladi. Badoy sanoydan kelgan. Valab ibtala'a khashabatan. Birodan bir cho'pni yutadi. Va tarafu fi yadihi. Biyonki tarafi uchi o'z qo'lida. Summa akhrajaha, undan nar past cho'pni yutgandan nar chiqarib oladi. La yafsudu sawmuhu. La yafsudu sawmuhu. Ro'zasi fosid bo'lmaydi. Walau ibtala'a kullaha. Agar hammasini yutib qo'ysa shu cho'pni, uchini tomonni ham, bu tomonni ham, fasada sawmuhu. Ro'zasi fosid bo'ladi. Kada fil xulosa. Xulosatul fatovoda Mavlona Tohiri Buxoriy ham shuni olib kelgan. Tohir Buxoriy, Domla Tohir Buxoriy ham shuni olib kelgan. Xulosatul fatavo ko'p qadim mo'tabar fatovalardan ham. Endi hozirgi zamonda tabovat injituyib ham bor. Injituyib, ya'ni bir odamning midasini yumoqchi bo'lsalar, burundan shundoq uzatadilar-da, og'izga mana shu halqaga keladi, yut deydilar. Halqaga kelgan pallasa yutqaveradi, ichkariga borib midani boradi, midani yuvib oladilar, zarurat bo'lgan pallasda. Xo'p, yuvib oladilar. Xo'p, injituyibni o'zi, masalan, midani tezobini xoltish kerak bo'lsa, ro'za odamni injituyibni ichkariga suqadilar, paypni, xo'p, tortib oladilar, ro'zasi ochilmaydi. Lekin bu yerda bir narsa bor. Injituyibni uchlariga nima qo'shadi? Lazji narsalar borki, o'sha yo'lni xarob qilmay, birozgina badanni behis ham qiladigan u yerda nimalar bor? Davolar bor. Uni otish hozir esimdan chiqdi. Yo bo'lmasa endoskopini darrov aytdimki, o'sha olani tiqmoqchi bo'lsa, ola dabal o'sha bosh barmoqday o'sha endoskopini olasi, ko'zida ham, uchida kameralari bor. Shuni yutaman desangiz, u ozor beradi. Undan oldin uni uchiga biroz modda sepadi, lazji modda tez daxil bo'ladi. Va ayni zamonda shu moddaning xosiyati bor, behis qiladi. Undan oldin ham garchi halqingizga bir movodini sepadi-ki, behis bo'lsin. Mana bu modda vaqtiki badaningizga jazb bo'ldi, ana u ro'zani ochadi. Bo'lmasa injituyibni o'zi yo endoskopini olasini o'zi daxil bo'lgani midani ro'zani ochmaydi. Bunga qaraganda. Endi ko'rib turibmiz. Qarang, g'izoni yutgan bilan ro'za ochilmaydi. Medaga borgan bilan. Medada to'xtasa, meda buni jazb qilishning imkoniyati bor, o'shanda ochiladi. Bu yerda javf batnki deydilar hozirgi ba'zilar qadim ulamolar. Javf batn o'sha qadimki ulamolarning yuzidan dalil tutadilar. Mana shu javf batn deydilar-ki, shu medani o'zini bularning gapidan ko'rib turibmiz. Mana shu medaga borgan bilan g'izo ro'zani ochmaydi. Badanga jazb bo'lsa ro'zani ochadi. Masalan, bizlar suvni yutsak, suvni ichdikmi? U ro'zani ochadi. Nima uchun? Uni medadan siz pas jazb bo'lmaydi der imkoniyat yo'q buni. Chunki bu qanday qilib chiqarib olasiz? Hech imkoni yo'q. Basta medan xoltganingiz bilan bir o'lli namki qoladi-ku. Imkoni yo'q. Masalan, shunday bir moya g'izolarni yutsangiz, suyuqroq g'izoni yutdingiz, ro'zani halqdan kirganday ochadi u. Qattiq g'izo bo'lsa, ro'zani ochmaydi. Xo'p, bu yerda bir e'tiroz kelishli imkoniyati bor. Ba'zilar mumkin aysaki, oshnom, xo'p, kitoblarda keladi. Bir odam toshni yutadi. Ro'zani ochadi.
Daromad aytdingki, masalan, yebni mukammal yutsa ro'zani ochadi deb aytding. Toshki badanga jazb bo'lmaydi. To'rpoqni yutadi, badanga jazb bo'lmaydi deb aytadi. Bunga nima deysan desa, bunga javob aytamiz. Aynan shu narsani Fatovoy yo Badoiy Sanoiy kitobi Savm jildi 2 safha 619-safhasida aytadi. Walau akala ma la yataghadha bihi. Birodan bir narsa yeydiki, badanga aslan tag'ziya bo'ladigan narsa emas. Wala yatadawa yoki u aslan tadoviy bo'lmaydi uni bilan. Kal hasod va nawot va turob, masalan tosh, sangriza, to'rpoq va g'ayriha, shunga o'xshagan boshqa narsalar. Fa alayhil qazo. Buni ro'zasi ochiladi, bunga qazo lozim bo'ladi. Wala kafarata alayhi, lekin kafara lozim bo'lmaydi. Inda ammatul ulamo, umum olimlarning yonida ro'zasi ochiladi, qazo lozim, lekin kafara lozim emas. Xo'p, dalilimiz biz nima desa bizlarni? Xo'p, dalil nima? Dalil aytamizki, anna hada iftorun suratan. Bu suratan iftor bo'lib to'xtabdi. La ma'nan. Ma'nan bir ro'zani ochili, ya'ni bo'lgani yo'q. Suratan iftor bo'lib to'xtabdi. Shu uchun bizlar bunga nima qildik? Bo'yniga qazoni lozim dedik, kaforani lozim demadik. Xo'p. Ana bu yerda suratan iftor kelgani uchun bizlar bunga nima qildik? Ro'zani lozim dedi. Va hakamno bi fasodi savmi ehtiyotan. Bizlar ro'zasi ochildi deyotdi, buni fosid bo'ldi ro'zasi deyotdi, ehtiyotan aytdi. Xo'p, bir odam toshni yutishlikda ehtiyot qilmadi. Bir tomondan shariatni siyosati ham bor bu yerda. Masalan, bir odam yutibdi, ehtiyotlik qilgan, zajr berishlik uchun, siyosat uchun ham ro'zanga ochiladi ham deydi. Xo'p. Ana bu yerda nima? Suratan iftor kelgani uchun, xo'p, endi toshni chiqarib olishlik imkoniyati yo'q. Xo'p, o'sha uchun bizlar nima dedik? Ro'zasi fosid bo'ldi dedi. Uni ham ehtiyotdan aytdi. Bu nima bo'ldi? Xalqdan pastga tushganda badanga jazb bo'lsa ro'zani ochish ekan. Nainki yutgan bilan ro'za ochilib ketaversa. Badanga jazb bo'lishlik muhim ekan. Xo'p, me'daga borgan bilan jazb bo'lmasa ro'za ochilmaydi. Mana men sizga dalilni ko'rsatdim. Binoan peshkora ham badanga jazb bo'ladi. Ragdan bu me'daga bordi. Me'daga borgandan nari nima bo'ladi? Me'da badanga o'ziga tortib jazb etib oladi. Uruq shariyalarining vositasi, kanollari bor. O'sha kanollarning vositasi bilan oladi deb hammasini yig'ib u yerda xo'p portalwin deydi. Ya'ni varidi bob deydi. Ya'ni kabadni varidi, jigarni varidi. Shunga hammasi olib shuning vosilasi bilan kabadga, jigarga boradi. Jigar buni tasfiya qilib yaxshi yamonini, muzir narsasini olib chiqib foydali narsasini oladi deb darrovki inferior vena cavani vositasi bilan ketiradi qalbni rost dalizga tashlaydi. Rost batinga tashlaydi. Rost batin buni darrovkiday shushga uzatadi, shush pas uzatadi deb uni chap batinga uzatib butun badanga qalb nima bo'ladi? Pump bo'ladi bu. Xo'p, yana bir dalil aytaman. Keldi og'izga bu yerdan sobit bo'ldi, tamom bo'ldi. Keldi maq'adni ustiga kelamiz. Maq'adni. Xo'p, mana shu nimada keladi? Men qayerga olib qo'ydim shuni. Fatovoy Hindiya. Daraki 225-safha kitobsa. Bir odam maq'adidan xo'p bir narsa uzatsa, ho'l narsa uzatsa qanday hukmi bor? Quruq narsa uzatsa qanday hukmi bor? Cho'pni uzatsa qanday hukmi bor? Xo'p barmoqni uzatsa qanday hukmi bor? Walau adkhala isbahu fi istihi. Bir odam maq'adiya barmog'ini tiqadi. Avul mar'atu fi farjiha, yo bir ayol o'z farjiga barmog'ini tiqadi. La yafsudu, ro'zasi fosid bo'lmaydi. Va huval muxtor, ixtiyor qilingan gap ham shu fatvoda.
Illo idza kanat mubtallatan bil ma'i. Lekin barmog'i ho'l bo'lsa edi. Avduhni yo suvga ho'l bo'lgan bo'lsa, yo bo'lmasa yog'langan bo'lsa edi, yo boshqa bir davo sepilgan bo'lsa, fahina izin yafsudu. Ana bundoqda ro'zasi nima bo'ladi? Fosid bo'ladi. Li usulil ma'i, nima uchunki suv yetishadi, avduhni yog' ham yetishadi. Hokazo fi sayra fatavoy zahiriyada ham shu narsa kelgan. Fatavoy zahiriyada ham kelgan. Ana endi bu yerda mana shu fatvo bilan tamom belli bo'ldi, to'xtab gap. Maq'addan ham qo'l o'l bo'lmasa, quruq bo'lsa, maq'addan qo'lini daxil qilgan bilan ro'zasi fosid bo'lmaydi. Farjni masalasi alohida, u hadis shariflarda sarohatan kelgan, u mavzu alohida gap. Unga o'chayman, qo'shilib o'tmayman shu bilan. Gap maq'adning ustida. Maq'adga endi har narsaga maq'ada daxil bo'lsa, qarang, qadim fuqarolar ko'p jiddiy bo'lgan, ko'p ehtiyot etgan. Har qancha bilgan o'sha qadim faqihlarga hozirgi tabobatning ilmini topib bersangiz edi, o'sha zamonda bular ko'p sarohatdan bu mavzularni bayon qilar edi. O'sha zamonda ham qarang qancha ehtiyot bilan aytibdi. Vaqtiki bir narsa maq'adga daxil bo'ladi, barmog'i daxil bo'ladi, yo kolonoskopiy, masalan olay tibbiy kolonoskopiniki uzatadilar, yo sigmoidoskopiylarki bu masalan kolonni, maq'adni narroqlarini anal deydi, undan narlarni sigmoid deydi, undan katta nimalarni, yullarni keyingi masalan ma'odg'oyta jam bo'ladi, ularni nima deydi? Kolon deydi. Ascending kolon, descending kolon, xo'p, tranzvas kolonda o'sha marhala, o'sha joyga bo'linadi kolonlar. Ana o'shalarni olalarni chekitishli, o'sha joylarni zaxmini chekitishli uchun tabobatda kolonoskopiy bu, sigmoidoskopiy bu, xo'p, mana shu analni chekitishli uchun shu olalarni uzatadilar. Bu olalarning o'zi kamerasi ham bor, chekitadi, buni o'zi ro'zani ochmaydi. Lekin shu olalarning uchiga darrog'iday lazji moyalarni surtadilar. Xo'p, buni nima uchunki, bir tomondan biroz behis qilishlik xususiyati, ozor bermasin, inson zaxmini bilmasin deydi. Ikkinchi tomondan xo'p, bu tez daxil bo'lsin deydi. Quruq narsa daxil bo'lincha qinaladi, chunki maq'ad faqat bir mavod g'oyitani, ya'ni ichkaridan chiqishlikka tuzalgan, tayyor bo'lgan. Tashqaridan ichkariga kirishlikka tayyor bo'lingan kanal emas bu. Bunda qilib tuzalgan emas, aslan soxtora ichkaridan chiqishlikka tuzalib qo'yilgan. Vaqtiki tashqaridan ichkariga bir narsani uzataman desangiz, bu tabiiyki zaxm bo'ladi. O'sha uchun bunga mavod sepib uzatadi, lazji narsani uzatadilarki, lazji qilibki tez daxil bo'lsin, u zaxm bo'lmasin deb. Ana bu narsa badanga jazb bo'ladi, jazb bo'ldi, so'ra ro'zani ochadi. Ana bu yerdan ham bilinyaptiki, xo'p, bu kanal ham, maq'adni kanali ham borib shu me'daga to'qiladi. Masalan, darog'iday ro'day buzurgni shu nima deydi? Kolon deydi. Kichkina ro'day ko'chaklar boradi, daxil bo'ladi so'ra. Kichkina ro'day ko'chaklar borib-boribgina asno ashariya bor, asno ashar bor me'daga to'qiladi. Me'da so'ra mirriy borib alqum og'iz bo'ladi. Ana bu yerdan ham, maq'addan ham quruq bir narsa agar daxil bo'lsa, masalan barmog'i quruq bo'lsa, ro'zasi ochilmaydi. Va lekin qo'li ho'l bo'lsa, ro'zasi ochiladi. Nima uchun? Badanga jazb bo'ladi deb. O'zi ham shu maq'ad analni kanalni yullarida moyot, suv ana shu yerda jazb bo'ladi. Vazifasi ham shuki, faqat suv jazb etsa bu, ro'day buzurgning vazifasi. Ana bu yerdan ham bilindiki, shu javfi me'daki deydi shular. Masalan, Xonasobod shu ba'zilarki javfi me'da ham debdi, shuncha tahqiq qilibdi. Shular ham javfi me'da deydi, diyan bilan me'daga daxil bo'lgan narsa yo maq'ada daxil bo'lgan narsa ro'zani ochmaydi. Modomiki badanga jazb bo'ladigan bir narsasi bo'lmasa. Bir odam e'tiroz etishi mumkin. Masalan, livotat qiladi bir odam, livotat qilingan maf'ulni ham ro'zasi ochiladi ketsa, u mavzusi alohida deb, bu aslan unga irtiboti yo'q deb uni. Uni hukmi boshqa deb uni.
Uniki jazo va balobatlari bor. Uni aslan bu narsaga irtiboti yo'q uni. U yerda shariatning siyosati bor, boshqa gaplari. Endi shu yerdan bilindiki, pechkori qo'ydingiz, ishkarga daxil bo'ldi. Ishkarga daxil bo'lgandan murod nima? O'sha azalarga ta'sirini kirgizdi, asabga. O'sha har joyini azalarning o'zida asobi bor. Asab orom bo'ldi, mag'zga tanbeh etib uzatadi, aytadi, mag'zga aytadi, orom bo'l deydi. Mana davoki ta'sir etadi. Mag'z ta'sir etadi. Xo'p, u yerda umuman reseptorlar bor, oxizalar bor. O'sha molekularni ifroz etadiki, boyad mana endi badanga nima bo'lyapti? Davo keldi, bundoq qilish kerak deb darrov tasmim oladi. Raglar va azalalarni umuman hamma joyda qaptolda ragi bor, ragchalar bor. Siz ko'zingiz ko'rmagan bilan. Va azalarda agar rag tevaraylarda shuni tag'ziyasi uchun qon keltirib bermasa, azalangiz o'ladi ekan. Mana qo'lingizni bog'lasangiz, bir o'yinda qo'lingizni bog'lab qo'ysangiz beis bo'lib qoladi. Buning uchun o'sha azalarga qon bormaydi, ishlay olmaydi. G'izosi yetishmasa, azalar o'ladi. Binoan bu yakka peshkori emas. Bir malhamni ham daraki mavzuda Imom Abu Hanifaning qavllarini olib keldimki, bir zaxmiki, masalan, nayza tipda zaxm bo'libdi, ochilgan zaxm. Ochilgan, masalan, bir odamning zaxmi bor, biri zaxm ochilgan zaxm bor, biri bor ochiqsiz. Ochiqsiz zaxm shuki, odamning jildi xarob bo'lgani yo'q. Ochilgan zaxm shuki, odamning jildi xarob bo'lgan, azala ko'rinib turibdi. Ana bunday zaxmga marham sursangiz ham nima bo'ladi? Ochilgan zaxmga ro'zani ochadi. Qazo lozim bo'ladi. Nima uchunki bu boradi, azala tariqdan bu raglar o'tadi, rag tariqdan bu asabga ta'sir etadi bu. Ragdan bor qalbga bor pamp etadi qalbning ta'sirini. Xoy peshkor qiling, xoy marham surting, yo pomad surting, yo lazzi boshqa bir yog' surting. Xo'p, agar xarob bo'lmasa, jild xarob bo'lmasa, u misos qilsa, undaqda ro'za ochilmaydi. Chunki misosni ulamolar aytganlar, ro'za ochilmaydi deb. Nima uchun? Risosda misosni ulamolar masalan insonni badanidan umuman jazb etadi. Hamma narsa, masalan, bir hammom qilsa, suv qo'rsa, ustingizdan badaningiz toza bo'ladi-ku. Bu misos ro'zani ochmaydi. Bunga hech kim ham aytgan yo'q. Chunki bunda vozi zaxm yo'q. Quloqni aytsak, kelli mavzuni bir juz'iy masalani aytib o'tsam. Xo'p, mufti so'b qarshi bir vaqtda taqriban adashmasam 5-6 yil oldin fatvo bergan ekan. Quloqqa davo tomirgan bilan ro'za ochmaydi deb. Sohibida aytadiki, quloqqa davo tomirsang, yog' tomirsang ochadi deydi-ki. Nima bu sohibida muxolif gaplabdi qarshi so'b? Bizda sohibidoyadan katta odam emas-ku. Qarshi so'b xato qilinmi? Yo'q, qarshi so'b xato qilgani yo'q. Sohibidoya o'sha yerda aytadiki, bu ilmi abdonga tegishli bir narsa deydi. Aytadi deb o'sha yerda aytib, keyinda aytadi ilmi abdon, ya'ni tabobatga tegishli bir narsa. Anatomologistlar biladi buni. Ilmi anatomiyani biladiganlar biladi deydi. Anatomiya degan insonni badani soxtorini biladiganlar. Ya'ni o'sha zamonda ham ilmi abdon badanning olimlariga gardaniga yuklaydi. O'shalardan men bilganimcha shuncha degani bo'ladi. Qarshi bu zamonda ulamolardan so'rabdi, tabobat olimlaridan so'rabdi, quloqda pardasi bor, ishkarga yul yo'q debdi, deb aytib berganlar. Shu uchun qarshi ro'za ochilmaydi degan. Men ham shu qarshi gapini ta'yid etaman. Quloq normal quloqda, quloqning pardasi yirtilmagan bo'lsa, bir odam quloqi og'riq bo'lgan, masalan, chirka olgan, mikrob olgan, quloqning pardasi yirtiqsiz bo'lsa, yirtilgan bo'lmasa, unga davo tomirgan bilan ro'za ochilmaydi. Va lekin quloqning pardasi yirtilgan bo'lsa, davo tomirsa ro'za ochiladi. Chunki quloqdan tomirgan davo rost halqaga boradi. Uni yo'li bor, kanali bor uni. Halqdan ishkarga o'tib ketadi. Ishkarga o'tish imkoniyati. Binoan mavzu mana shu narsadan iborat. Mening sesim shoyat ko'p bo'lib ketgan bo'lsa, uning uchun uzr tilayman. Xo'p, biron do'stlarni biron yerda men gapimga e'tiroz bo'lsa ham bordir, bajonidil qabul ham qilaman. Bu ham meni taqiqim, meni nazarim. Xo'p, haqiqatni Alloh yaxshi biladi. Vallohu a'lam.